Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun men sizlarga Tipratikan haqida hujjatli film olmoqchi edim. Tipratikan tutib oldim. Uyimga kelib qopti. 1-2 kun baqib. Qarasam qo'yib yuboraman deb turibman. Bunga ozor bergandan ko'ra qo'yib yuborgan yaxshi. Aylanib kelgan ekan. Hozir ko'rsataman, turbani ichiga kirib ketdi. Chiq buyoqqa. Chiq. Tipratikan. 3-4 kun baqdim. Yo'q ekan. Qochib ketyapti. Hamma narsa meva chevalarda edi ekan. Kirib ketdimi? Turbani ichida. Bu tarafdan chiqyapti. Qilyapsan-ku. Shu tomatga kirib ketyapti. Tipratikanni bolasi ekan bu. Qani bu yoqqa kechi? Oto tipratikan. Ote. Qochma. Ote. Qo'yapti. Nintayim. Bugundan boshlab seni ozodsan. O'zi ko'proq baqib. Kattartirmoqchi edim. Qarasam qiynalib ketdi. Meni tipratikanim, tipratikanim mani. O'zini qo'yib yuborsam o'lib qolmasa bo'ldi. Ko'r bo'lmadimi? Bularni olib kelish kerak. Nima bo'ldi? Asabing? Qayerga ketyapsan? Ha? Qayerga ketyapsan dedi. Gapir. Ketyaptimi? Gapir, qayerga ketyapsan? Yo'q. Gapir. Qayerga ketyapsan?
Yapır. Kaç kaç bir. Shuning bilan tipratikan haqidagi hujjatli film tugadi.